Assalomu alaykum, mehrli ko'zlar. Siz bilan birgalikda bugun Saroyqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Sunnatulloh otamizni, Mahkamtosh onajonimizni yubileylar bilan muborak etamiz. Bo'laversa, bugun ularnikida qo'shaloq bayramlar. Sanjarjon bugun kuyov bo'ldi. Bo'laversa, kelin bilan baxtli bo'lsinlar deya ular bilan birgalikda sunnat to'y bor. Sunnat to'yini nishonlab turgan to'y bolajonimizni ham umrlari uzun bo'lsin. O'ylaganlarini o'ylaganlardan ziyodini yaratgan Allohim bilsin. Azizlar, siz bilan birgalikda qani ketdik qalblarga quvonch ulashamiz. Davramizga tashrif buyurgan azizlar, hurmat ehtirom ila davramizga ana shu ko'rsatuv ijodkorlarini taklif qilib qolamiz. Marhamat. Bu dunyoda ulug' zot kim desam doim onam derman. Munisi muhtaram mushfiq mehribonim onam derman. Yiroq ketsam gar bu bog'da yo'qlar meni sahar chog'da, g'animat oh bu dunyoda, mehribonim, jafokashim, onam derman. Mahkamtosh onajon, marhamat. Nilufaroy, yaxshimiz, singiljonim, marhamat. Mehribon, sog'lik sizga hamroh bo'lsin. Ota-ona baxtiga, farzandlar omon bo'lsin. Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar.
Assalomu alaykum. Fayzli to'yxonamizni qutlug' qadamlari ila bugun nurday yoritib turgan qadrli ahli to'yxona, ahli murodxona. Ko'z ko'rdik. Yaxshi kunlar barchamizga muborak bo'lsin. Azizlar, ijtimoiy tarmoqlarda Nilufar Vlogs kanalida bu mening onam ko'rsatuv loyihasida bugun Rossiyada chet davlatlarda musofirda yurib alangalik salomlarni sog'inch guldastalarini Moskva shahrida marhabo opamiz tomonidan olib keldik. Onajonimiz, otajonimizga uzundan uzun umr tiladik. Agar guldiraz qarsagilarni eng balanti bo'lsa, Sunnatulloh otamizni ham davramiz badiiy markazga taklif qilgan bo'ladik. Farzandlar o'stirgan niyatlari pok. Bir umr mehnatdan qo'llari qadoq 60 ga kirmasdan sochlarida oq. Otangni sevmasang kimni sevasan? Sahardan non yopgan qo'llari kuygan. Bir-birda nonini bolamga degan. Hatto azizlar ilinib turgan jonini nabirasiga bag'ishlaydi etgan ona joningni sevmasang kimni sevasan? Bugun marhabo opamlar aytibdilar, sho'xliklarim sochin barvaq oqartirgan. Halol mehnat qo'llarini qavartirgan Tangrim bularni mehri daryo yaratgan. Otam borki baxtiyor har bir onim. Onajonim borki. Onajonim borki dilda yo'qdir armonim. Qolaversa, bugun otajonimiz, onajonimizni tavallud ayyomlari, yubileylari. Bular bilan birgalikda qo'shaloq to'ylar. Baxtli ma'lum bo'lib, gunohsiz gunohkorona boshlarini egib turgan. Oila degan muqaddas dargohga qadam qo'yib otajonlari yaratib bergan baxt qo'rg'onini saroylarga aylantirib. Mana shu saroyni bugun Sanjarbek qurali, Muxlisi oy bir umrlik qurolichasi bo'lib turibdilar. Yana bir bor, qo'linglar bo'sh bo'lsa, g'idras qarsagilarni kelinki ashaniga qarsillatinglar. Aziz onajonimiz, umringiz uzun bo'lsin. Bu mening onam qo'shiqlari ostida atalgan tuhfalarni topshiramiz. Onajonimiz toki dunyo bor, otajonimiz toki dunyo bor, baxtimga omon bo'lsinlar. 100 yoshlarga kirsinlar. Mumkin bo'lgan deydi bularni bugun kelib, tizlar cho'kib duolarni olardim. Musofir farzandingizni kechiring ota. Musofir qizingizni kechiring ona deya tabrik yo'lladilar. Istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan. Darchiksam o'ltirib yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan. Darchiksam yonimda mo'ltirab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Qushlisa bilmagan bedorim, bu ishoq jonimga madorim. Yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Uzun bo'lsin. Bugun eng chiroyli gullarni olib qo'liga berayin ketsin quvoni. Axir yashayapti menga ishonib. Bu mening onam, bu mening onam. Qushdisa tinmagan jonimga madorim. Yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Qushsa tinmagan bedorim. Bu ishoq jonimga madorim. Yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Darchiksam o'ltirib yonimda yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasi.
Aziz mehmonjonlar. Bugun marhaba opamiz musofir yurtda yursalarda. Sog'inchdan qalblari o'rtansada. Kelib bugun tizlar cho'kib dedi jonim ona jonim duolarini ola olmasam. Bugun bularni shukronalik kunlari bilan muborakbod etaman debdilar. Aziz mehmonjonlar, 2 daqiqa bezovta qilasiz. So'ng albatta pul tarmashtirishingizga navbatlar beramiz. Azizlar, bugun kelinga kuyovga baxtu taxtlar tilaymiz. Musofirni tabrigini Sunnatullo otamizga, Mahkamtosh onajonimizga yetkazishga harakat qildik. Qolaversa, azizlar bugun musofirda bo'lsalarda, kelin kuyovga otin oyim baxtini oltin dayin taxtini tilar ekan opajonlari marhabo opamiz. Xonadonlariga baxt, barokat olib kelsin deya Kaba suratları çizilgen, acayip savgamızı kilin kiyovge tıkva yetişemezini soradılar. Kale verse, şu davramızda Hasan Can borlar. Hasan Can'yim acayip savgalarını bir vardılar. Hasan Can'yim sünnet tuyları mübareğe bolsun. İlahım, kalpleri kıvançlar get olsun. Aziz mehmancılar, altın getin vaktilerini aldık, min bor uzur soruyumuz. Öz nabatı da, bugün bir tekrar sanat ahlige. Betakror ovoz sohibi Sunnatullo Qozoqov. Bularni jamoalari ovoz operatoriga. Qolaversa, ajoyib so'z ustasi Farog'at opamizga. Barchalaringizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Xonadoningizda baxt tinchlik hukmronlik qilsin. Yaxshi kuningizlar ko'p bo'lsin. Yaxshi kuningizlarda siz azizlar izzatda, biz san'at ahli xizmatingizlarda bo'laylik. So'nggi gildiroz qasdlarni ota-onamiz uchun havola qilinglar. Ana endi Sunnatullo jonni shoh yallalari. Otamiz, onamiz, Hasan jonu, Marhaba opamiz barcha farzandlarga boshlanadi.